Ana endi konsertni davom etamiz. Bu yerda talentli bolalar bor. Umuman bu yerda talentli bolalar ko'p, xabarlaringiz bor. Shularning orasida bina men saytima, o'zim Instagramma, Telegram kanalima tashlagan bir kichkinagina Mustafa degan bir ukamiz bor. Mustafa Amonov deydi. Shundan bir qo'shiq tinglaymiz, ha? Qaysi qo'shiqni aytamiz? Super. Superman. Oyna hammani qaratib. Super o'yinlar yaratib. Akllaringni taratib. Qassana o'ynasin. Qarsak chalib qo'yamiz Mustafa Amonov kuyini sizlar uchun. Marhamat. Qarsak chalinglar, bu yerdan yana bir janoblar chiqadi. Ko'z tuymasini ijod etib biror, yaxshimi? Ay, molodes.